Raqibning qo'llari bog'langanida u bilan jangga kirishishni istaganlar, bu niyatlarga erishganlaridan keyin ham haqiqiy g'alaba hissini tuyolmaydilar. Hozirgi vaziyatda uzoq yillar mag'lubiyat alamida yongan dushmanlarimning vafodor itlari uchun g'olibsan xolos. Lekin o'zing va ularning ichida haligacha javobsiz qolgan savollar bor. Kommentda uzoq yillik iztiroblarni to'kib sochayotganlar hamda insayderlaringdan ma'lum. Butun Uzrep bu sani emas, mani dushmanim. Chunki man to'rtta old school MCni emas, Uzrepning ikki xil lahjada so'zlashuvchi ikki alohida segmenti ustidan g'alaba qilganman. Bu Instar, Xorazm ovozi, West Side, Jam Family Flavor. San uchun bu dark rap tomondan наказание. Demanim unutmaydi, unutmadi показаниям. Hakammassan, yemagan sharhlovchisan bezдар. Нахуй haqqing bor battleda, sani talab qilib одно касание. Rap qilganman hu, papaku. Hammani norozi qilgan bu shaxsiyating bilan qanaqa battle? Punch va tafakkur. Сука, yasab mutafakkur. Manga bo'lasan xo'rak, sanga yordam berolmaydi дурак. Xato istalgan cho'rangni ruhi. Buni deysanmi, похуй, mana deysanmi, похуй, mana mensimaysanmi, okey, yuboraman bez viza. Kim bilan ko'rishasan? Hayotda yo'q buni gurishasan, manga yoqadi hammani kuturib ko'taring, achitib uzrep o'ynatib turish azartni. Eski tekst bilan g'alaba qilganim asli anglatar shogirdlaring zaifligin Nurhayot. San mani yarim kun kutolmaganing bu qo'rquv, san 9 minut qo'rquvingni qilding muhayyo. Bu manga yakun emas, man sani loloyingga qo'shib itaraman, sani vizuvini o'zim buzib o'tib, o'zim tanlagan yo'limda ketaveraman. Mana g'alaba qilganman har bitta soha va har bir orbitada veteraman. Muzika san'atini hayoting bo'lsa, man ikkala hayotda yediraman. Zonani hayoti bitta, biladi orqangda turgan bu itlar. Qirol bo'laman deyasan, ko'p urinma, mani poyimda minoram. Sit down, ey bitch. Bitta bit demo vijdoning g'alaba deb ko'ndir. No, man sani yutib bo'ldim 5 yil oldin diktofonda. San uchun bu dark rap tomondan наказание. Demanim unutmaydi, unutmadi показаниям. Hakammassan, yemagan sharhlovchisan bezдар. Нахуй haqqing bor battleda, sani talab qilib одно касание. Sen вообще izoh berma men haqimda. Undan ko'ra aytyapman, sen boshida первистик qanaqa kelgansan, qanaqa duet etmoqchi bo'lgansan, nima tema qilmoqchi bo'lgan. O'shalarni gapirib bergan odamlar o'sha qiziqroq. Sanga rep ichida yurish uchun hali ancha bor ekan. Manga hali bor. Nasib olamiz degan, xudo xohlasa. Давай, давай. Man sani vijdoning emasman, lekin sani qiynayman. O'zbekka sana bergan sani ritming san emasan, isan, isan, gapir o'rganing saniyman. Hayot kechasi ichada, rapida chikalayman. Repdan ketib bo'lgandek xudoga yaqin. Qaytib ateist bilan pozitsiyang himoya qil. Benazirni yutding, bunaqa dima uyala xil. Bundan ko'ra kul yurib ketgan realga yaqin. Faqat isming hayot o'zing o'rgasan kul bilan. Qo'limda пылесос tirilmasliging uchun kul bilan. Feniks yonasan bugundan san orqangga qo'shib achib fanatlaring zombi haterlar emasan unga qo'shmachi. Bu qatori ham tariximdan qidirib ko'r, balkim shu trek bilan yutgandirman nechtadir MC'ni battledagi raqibdan berkitadi ko'zingda Aski Da Vinci похуй, bu qator uchun yozib chizib yubor sen ham. GMga osilibsan label in the middle lolo, Mobimi lolo yokida Pepe lolo tarkibida to'la ro'li. Ketdi-ku bo'lib, ketdi-ku bo'lib, so'ngra taqildingmi ko'zimdan yo'qolib bitch. Tushunmadim qayerda bu sani oqibating qani gapirgandek lolo deya ko'pirib og'zing to'lib og'zi to'la oqigan o'g'illarim sani tuqqanni chetingga tegmadim axir shunchaki alter ego. Bidarasan shubha yo'q chunki yuragingda liverno. Ehtiyot bo'lib gapir rashk kelmasin o'zbirni mani yutish uchun o'zgarib yuribsan yangi yo'lda san otangni izlamagin san otang yangi yo'lda. Mana senga flow, mana senga punch. Похуй qanaqa qabul qilsang man qilaman bash mana auditoriyam adekvat kommentdagi tvarlaring bidi bidi flowing yasar. Mana senga flow, mana senga punch. Похуй qanaqa qabul qilsang man qilaman bash mana auditoriyam adekvat kommentdagi tvarlaring bidi bidi flowing yasar antikvar. Ancha bo'ldi battle rapda raqobat yo'qolgan butunlay. Bariga nuqta qo'ymoqchi edim, lek bugun boshqacha kunda. Battle rapdagi har bitta quloq kutadi treklarim belgilangan tunda. Aynan bugun 2:26 va betaqlid hakamlaringni yakuni. Haligacha daraja desa ko'rsat bir tiyining va estetika haqida gapir qo'lingda ko'tarib olib martini бля. Hamma bir tiyin bunga hatto bir piyoladan may ko'targan kumir. Esdan chiqardim internet hech qachon hech narsani unutmaydi, bahona o'tmaydi. Agar mani do'stim Yansir bo'lib ketganda yo'qolib battleda turib olib gapirmagan bo'lardim do'stimni ko'mganim u siz nima bo'lsa-da hol ahvoli to'la bo'lsa-da ichimda gap do'stim deb hisoblasam chinakam uni xotirlab uni dushmanlariga diss Yozmayman tushundingmi gap? Demagin fora esingda Xorazm battleda новичок holimda xo'rladim formadim ma bahona qanaqa darajada bo'lsangda o'zgarmaydi bizni battledagi holat tupurdim stajingga go'rkov o'z qo'ling bilan ijoding bor kom Bugun egalar man bilan battlega bo'lgan ajotajing qo'rquv. Bo'lganing old school, fast flow, let's go, let's get it qani bo'l. O'qimanga o'zing ham ishonmaydigan faktlarni esdan chiqar bizga lolodagi akslarni. New school, bu cool bergan tarbiyani oqlamadilaring pepi bo'lib jonim berdi qara lololaringga ham so'ngra yasab olding keyin baring battleda man qoldim man bilan qoldi bu ringam kebaring. Qayerdasan? Man bilan battleda san yerdasan agar battleda Messi. MC bo'lsang gay, man endi aytmayman erkak deb sani. Qanaqadir вызов ega, afsusda har ikki вызов ega. Xorazm ovoziga qarshi kelgani ketar qaytib iziga, zarba mildiziga soldim iziga. Uzilgan uz repni, bemaza uz repga tuz sepdim. Go'yo mansiz bo'lmas tasavvur etib, battle rapda qani kim yetdi, sani king deb quv ketib qolding yetdim. Quv ketib qolding yetdim. Qaniki sani yoning oladigan dushmanimiz zombilar armiyasi bilan, ular menga tormiyasi bilan baho berolmaydi bota bilan. To'g'ri bo'lsa bye bye. Ular sana najot qidiradi, lekin mani qudratim qaltiratadi kontratakada. Suhbatagani mani xulosa qilolmadingmi, battlingga yetaraman butun mamlakatimma. U Xorazm ovozi, kumirlaringni yedirdim, bo'lding norozi. Potensialimni o'lchash uchun прицел imga to'nqayib o'tkazma bosim. Demodan qilma xulosa, bitta gap aytaman, baring esingda qolsin. Man hech kimni sotmaganman, bu sotgan ustozim xuddi futbolni bosib. Botir, bu zonada hamma o'limimni istar. Leksallik emas bu zonani qiroli kamina insta. Insta. Soxta g'alaba, reja qilingan bu o'yinlaring mani to'xtatolmaydi. 7 yildan beri to'xtamading, instar yo'q qiladi endi seni yagona bu umidingni. O'zi battle muhitini ochaman ko'tingni, hujumni kutinglar endi baring jim tomonidan. Nima uchun g'urur haqida gapirib shurik onasidan so'kkanida bila jim turadi bu nas. Вот честно, safayziga sotgansan честно. Yodingdami Benazir bilan xotiralar yoki unutdingmi yeganingni face to face'da hayot. Uraman deb borib shunchaki ortga qaytding o'zbekda. Sizlarga haqiqat yoqmaydi, lekin egilmaydi faktura king is back. Mag'lub bo'lmadim, bo'ldim doim dominant. Shuning uchun o'rnimga topilmas nominant. Hater kommentlarda to'kdi mag'lubiyat alaman, number oneman. Ishonsa hatto ikkinchi emassan. Yillar davomida ustingdan kuladi konstan, haligacha tayinli javob bera olmading manga. Qonuniyatni o'qimagin loser, kerak bo'lsa mani nomimga quriladi bu zonadagi hamma normativ. Mani dushmanlarim sa tomonga yig'ilgan o'ylama, bu vaqtinchalik hech qachon qolmaydi abadiy. Keyingi qatorim e'tiborda tingla. Haterlarga keldi aja. Har bittani vizifini qabul qilaman qaniki. Bali bu xafa qilaman sanani ham. Hayotdagi joning orqasiga bekanasan, no. Do'q degan tushunchaga bekanasan. La shu tuman tomonga optimaga haytingni bor. O'gani yaxshi kaskad, xato inslarim muzkaskan bo'lgan taqdirda ham raqiblarim barini o'qkaskadi. Botir, bu zonada hamma o'limimni istar. Leksallik emas bu zonani qiroli kamina insta. Insta. Yeah, это Instar, Xorazm ovozi, West Side, Yeah Family Flavor. Sizga qanaqa bosim o'tkazasan? Nima deb yozasan izohlarda, вообще похуй. Bizlarni to'xtatib bo'lmaydi.